Mert Seferyadık, Urfa 2022 aprelde diagnoz koyuyan. İç qatardı, hazım kılışı yakışmazdı, uxlamazdı. Köp çöçüp tutırap kolardı. Sezmazdı, kısıkmazdı. Etibar yoğudu. Etibar yoğudu. 3 aylı kursda yağ, liçenya oyanımızdan kino. Erkeletsen bola kıkarlap külüştü başlayandı. Oldu da. Mikrotsefal toj dislar u shunaqa bo'lib abadok taqqandaqa turardi. Hozir yo'q. Hozir tekizlanib ketdi. Kimi 24-yil 19-iyul Farg'ona viloyatidan tashrif buyurgan bemorimiz farzandlarini davolatishyapti. Assalomu alaykum opa, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Opa, klinikamizga dastlab qachon tashrif buyurgansiz va bu nechinchi kelishingiz? Va shu biz klinikamizga kelguningizcha bolangizning holati, ahvoli qanaqa edi va bugungi kunga kelib qanaqangi o'zgarishlar, natijalarga erishdingiz? Shular haqida umumiy batafsil gapirib bersangiz. Farzandim 2021-yil 3 aylı, 4 aylı bugün geçe ancak kıynalganmız. Şun üçün jalilikte doğru müracaat kılganmız. Çünkü bana davolagan, sudurgan borligi üçün. Başka vrachlarga ko'rsatmasa doğru shatga olib kelganmiz. Mikrotsefaliya deb, o'sha 2022 aprelde diagnoz qo'ygan. İçi qatardı, hazım kılışı yaxshimasdi, uxlamasdi. İnjig'ida o'ta yana ko'p cho'chib titrab qolardi. Mumkin yana sezmasdi, his qilmasdi. E'tibor yo'q edi. E'tibor yo'q edi. Yonidan atay o'tsangiz ham, qarab, sezmasdi o'sha narsalarni ham. Ovqatni ham mana emmagan suniy berardik. O'sha butilkadagini ham tortishga kuchi yo'q edi-da. Faqat yig'lardi. Shu murojaat bilan kelganmiz, mikrotsefaliya deb diagnoz qo'ygan, davolanishni boshlaganmiz. 3 oylik kursdayoq liçenya oyanimizdan keyin erkalatsam bola qiqirlab kulishni boshlaganda, o'shanda men to'g'ri tanlov qilganimni sezganman. O'shandan beri har oy kelaman. Hozirda qo'lidan ushlab yetaklasam qadam tashlayapti. Kaliskaga solib ko'chaga olib chiqsam, bolalar o'ynasa, ularga qo'shilib o'tirgan joyda bo'lsa ham, qiqirib o'ynaydi. O'sha bolalarga qo'shilgisi keladi. Ha, albatta, qo'shilgisi keladi. Zo'r xullas, boshlari o'syapti. Boshi juda kichkina edi. O'lchamlari esizdami oldingi va hozirgi o'lchamlar farqini aytib bera olasiz? Esizmayman. O'lcham. Nuqa kartalarda turadi, qarasam ular ekan. Lekin sizga ko'rinish jihatidan o'zgarish sezilyapti. Ancha o'zgarish bor, chunki bu orqa tomoni nima desam ekan, juda ham naqa notekis edi-da. Keyin oldida mikrotsefal toj dislar u shunaqa bo'lib abadok taqqandaqa turardi. Hozir yo'q. Hozir tekizlanib ketdi. Tepaga o'sdi. Hozir orqa tomondan o'syapti mana. Ancha zo'r. Uxlashlari zo'r. Uxlashlari zo'r. Ichi qotib qolaverardi. Qanaqa dorilar ichirdingiz bu yerda? Doktorda o'zlari ishlab chiqqan tabiiy dorilardan. Tabiiy dorilardan men ko'proq pankreat ichiraman. Nefrorayt, jon quvvat, hammasini ichirib ko'rganman. Ta'sirini sezyapsiz-a, deymi? Hammasini ta'sirini sezganman. Sog'lom ichak, ich qatishini o'sha pankreat sog'lom ichak bartaraf qildi. Keyin ko'p gripp bo'lganligi uchun pankreat uzmasdan ichamiz. Shu haqiqatda sezdik, bu shunchaki nima gap emas, maqtov emas. Albatta, chunki bu pankreat dorimiz 100% tabiiy hisoblanadi. Immunomodulyator, antibiotik, tabiiy. Mazlari zo'r, boshiga surkash uchun. Qo'l oyoqlariga surkab massaj qilamiz, yengil qolar. Tonuslarda nima qilishga yordam berar ekan. Tomografiyalarni ham ko'rsatib o'tamiz, bir qator mikrotsefaliya tashxisi qo'yilgan. Bu 2022-yildagi tomografiya holati miyasining. Xulosasini ham albatta videoni to'xtatgan holda batafsil tanishib o'qib chiqishingiz mumkin. O'lchamlari qanaqangi bo'lgan va 2022-yilda holatlari qanaqa bo'lgan batafsil yozilgan. Albatta o'qib chiqishingiz mumkin. Sizga esa sog'liq tilaymiz opa, farzandingizga keyingi davolanishlarda yanada yaxshi natijalarga erishishingizga tilakdoshmiz. Bizni ko'rib kuzatib borayotganlar ham albatta bemorlarimiz haqiga duo qilib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Sizga esa yana bir bor sog'liq tilaymiz. Rahmat, sog' bo'ling.